Xabaringiz bor, hozirda yurtimiz bo'ylab keng jamoatchilik ishtirokida O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasiga kiritilayotgan o'zgarishlar bo'yicha qonun loyihasi hamda ushbu loyihaga aholi tomonidan bildirilgan takliflar keng muhokama qilinmoqda. Vazirlar Mahkamasi huzuridagi din ishlari bo'yicha qo'mita binosida ham ushbu siyosiy jarayonga bag'ishlangan tadbir bo'lib o'tdi. Unda Konstitutsiyaviy komissiya raisi, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi spikerining birinchi o'rinbosari Akmal Saidov ishtirok etdi. Globallashuv sharoitida bo'layotgan o'zgarishlar, siyosiy islohotlar, barcha qonunlar qatori konstitutsiyaga ham o'zgartirish va qo'shimchalar kiritishni taqozo etishi ta'kidlandi. Xususan, ishlab chiqilgan konstitutsiyaviy qonun loyihasiga ko'ra, amaldagi konstitutsiyaning 61-moddasi to'ldirilmoqda. Unda diniy tashkilotlar faoliyati erkinligi kafolatlanmoqda. Amaldagi konstitutsiyamizning 61-moddasiga 3-4 qismi sifatida qo'shimchalar taklif qilinayaptiki, unda O'zbekiston Respublikasida amaldagi qonun talablariga ko'ra faoliyat yuritayotgan diniy tashkilotlarni faoliyat erkinligi kafolatlanadi deb aytilyapti. Bu nima degani? Demak, bu biz bilamizki, O'zbekistonda hozir 16 konfessiyaga mansub diniy tashkilotlar faoliyat yuritsa, bular bir xil huquqiy maydonda faoliyat yuritishini kafolatlanib berilyapti. Ularning katta kichikligiga qarab hech qanday imtiyozlar berilmasligi ularga bir xil sharoit yaratilganligi nazarda tutilyapti. Bugungi kunda mamlakatimizda 2300dan ortiq diniy tashkilotlar faoliyat yuritmoqda. Tadbirda aytilishicha, so'nggi yillarda davlat tomonidan erkinliklarni yaratilishi natijasida 75ta islomiy diniy tashkilotlar, 20dan ortiq noislomiy diniy tashkilotlar ro'yxatdan o'tkazilgan. Shu bilan birga yangi konstitutsiyaviy qonun loyihasi mamlakatimizda faoliyat yuritayotgan diniy konfessiyalarning tinch-totuv yashashiga davlat kafil bo'lishi haqida prim modda bilan to'ldirilmoqda. Yana bir narsa o'sha yerda qo'shimcha qilinyaptiki, diniy konfessiyalar tinch totuv yashashi kafolatlanadi deyilyapti. Davlat unga kafil bo'lyapti. Albatta, biz hozir sanab o'tgan diniy konfessiyalarni tinch totuv yashashi bu ular ya'ni e'tiqod bilan bog'liq. Shaxs e'tiqodsiz yashay olmaydi, inson e'tiqodsiz yashay olmaydi. Mana shu ma'noda ularga bu e'tiqodlarni emin erkin bajarishlari uchun sharoit bilan yaratish bilan bir qatorda bu konfessiyalarning tinch totuv yashashlariga davlat kafil bo'lyapti. Albatta, bu yerda yana boshqa tarafni olishimiz mumkin. Konfessiyalarni tinch totuv yashashi demak, aholi o'rtasida millatlararo totuvlikni ta'minlanishi bu barqaror rivojlanishni sharti bo'ladi. Umuman olganda, bosh qomusga kiritilayotgan qo'shimcha va o'zgartirishlarda davlat rahbarining inson qadri va xalq manfaati hamma narsadan ustundir g'oyasi asos qilib olinganligi aytib o'tildi.